Assalomu alaykum hurmatli Avtogo obunachilar. Bugun sizlar uchun qulay lokatsiyadan arzonga uchastka topib qo'yganmiz. Sizlar like bilan podpiskani bosib tursanglar, men obzorini, qisqacha obzorini boshlayman. Birinchi joyimiz lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, Shabnamdan kirib kelish, bu yog'iga Oliy maktabga chiqib ketish. Katta yo'l 0 ga narigi betida 16 gektarlik uchastkasi boshlanadi. Uchastkamizni qisqacha obzoriga o'tamiz. Boshladik. Endi yerimizni ozgina obzoriga o'tamiz. Fundamentlar qo'yib qo'yilgan chiroyli qilib. Tekis suv, gaz, svetdan umuman muammo yo'q. Qarorlari bor, dokumentda umuman muammosi yo'q. Bu yerda to'rxonaga tayyor fundament qo'yib qo'yilgan. Joylashuvimiz yaxshi joyda. Bu uchastkamizni 2 sotikdan iborat. Daryoda ozgina zaxiratlari ham bor. Yo'qda umrasi sharoit quvvasi ham bo'ladi. Bu uchastkamizning narxini 16 ming deb baholayapmiz. Egalar nomerini pastda qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Avtogo go.